Alisher Usmonov O'zbekistonga 500 ming doza vaksina yetkazib beradi. Milliarder Alisher Usmonov o'z hisobidan O'zbekistonga 500 ming doza koronavirusga qarshi vaksina olib boradi. Bu haqda Prezident Shavkat Mirziyoyev xalq deputatlari Namangan viloyat kengashining navbatdan tashqari sessiyasida aytib o'tgan. U menga Namanganni yaxshi ko'raman. Shuning uchun bitta iltimosim, 50 mingta vaksinani namanganliklarga bering dedi. 3 trillion so'm zaxirada pul tayyorlab qo'yganmiz, ammo shoshilmaymiz. Eng ma'qulini, iqlimimizga, xalqimizga mosini topishimiz kerak. Ko'ngilni xotirjam qiling. Bu masalani o'ylayapmiz, sinovlarni o'tkazyapmiz. Qaysinisi ma'qul kelsa, albatta olib kelamiz, dedi prezident. Prezident Shavkat Mirziyoyev ishtirokida Namangan shahrida xalq deputatlari viloyat kengashining navbatdan tashqari sessiyasi bo'lib o'tmoqda. Sessiyada tashkiliy masala ko'rildi. Davlatimiz rahbari 2020 yil sentyabr oyidan buyon Namangan viloyati hokimi vazifasini bajarib kelayotgan Shavkat Abdurazzoqov nomzodini viloyat hokimi lavozimiga tavsiya etdi. Deputatlar nomzodni Namangan viloyatining hokimi etib tasdiqladi. AQSh Mars axodi qizil sayyoraga qo'nishga muvaffaq bo'ldi. AQShning Marsga yuborilgan havo kemasi sayyora hududiga muvaffaqiyatli qo'ndi. NASA to'g'ridan-to'g'ri efir tufayli qurilmaning qo'nishini kuzatish imkonini taqdim etdi. Qo'nish tasdiqlandi. Ushbu havo kemasi Mars yuzasida yaxshi o'rnashib oldi, deydi translyatsiya diktori. Qurilma 2020 yil iyulida ishga tushirilgan va shu yilning yozida Yerdan Marsga yuborilgan Xitoy va Birlashgan Arab Amirligi zondidan keyin 3-chi havo kemasi bo'lgan. Havo kemasi 2012 yildan buyon sayyoradagi kemaga nisbatan 14% og'irroq va avvalgisiga qaraganda ancha murakkab ishlangan. Qurilma Marsning quruq va sovuq sayyoraga aylanishining sabablarini tushunish maqsadida hayot izlarini izlaydi va sayyora geologiyasini o'rganadi. Bundan tashqari, unda odamlarning kelajakdagi sayyoraga ekspeditsiyalari uchun foydali bo'lgan bir qator tajribalar o'tkaziladi. Masalan, eksperiment 96% karbonat angidrid gazi bo'lgan Mars atmosferasidan kislorod olish imkoniyatini ko'rsatishga mo'ljallangan. Kema qo'ngan hududning kengligi 28 millionni tashkil qiladi va yon bag'irlari ko'plab potensial to'siqlarga ega. Tog'li joylar, tepaliklar, kraterning o'z devorlari. Agar kema shu devorlardan biriga qo'nsa, bu butun missiya uchun falokatga aylanishi mumkin, deydi NASA reaktiv harakatlanish laboratoriyasi vakili Andrew Johnson. Samolyotga aylanadigan mashina yaratildi. AQShda samolyotga aylana oladigan avtomobil taqdimoti bo'lib o'tdi. 3 metr balandlikda soatiga 160 km/gacha tezlikda harakatlanishga qodir bo'lgan avtomobil uchish bo'yicha sertifikatini oldi. Yerdagi harakatdan parvozga 1 daqiqadan kamroq vaqt ichida o'tish mumkin. Uchish va qo'nishni esa kichik aeroportlar yoki shosselarda amalga oshirsa bo'ladi. 100 ot kuchiga ega yoqilg'i purkovchi ushbu dvigatel yuqori sifatli benzinda yoki aviatsiya yoqilg'isida ishlay oladi. Avtomobil esa gibrid elektrodvigatel yordamida harakatga keladi. 2 o'rindiqli avtomobil 4 g'ildiragida ham gidravlik diska tormozlari, uglerod toladan ishlangan mustahkam xavfsizlik karkasi va parashyutga ega. Mashinani bitta avtomobilga mo'ljallangan garajda saqlash oson bo'lishi uchun qanotlari yig'iladi. Avtomobilning to'laqonli havo yer gibrid modelini ishlab chiqarish 2022 yilga rejalashtirilgan. Hozircha esa faqat gaz yoki aviatsiya yoqilg'isida ishlaydigan uchar modellar mavjud. Bu kabi uchar avtomobil egalaridan nafaqat haydovchilik guvohnomasi, balki sport uchuvchiligi bo'yicha hujjat ham talab etiladi. Avvalroq Moskvada bir marta quvvatlanish orqali 100 km yo'l bosa oladigan havo taksisi sinovdan o'tkazilayotgani to'g'risida xabar qilingan edi. Toshkent xalq ta'lim bosh boshqarmasi qizini maktabga hijobda kelishini so'ragan ayolga tahdid qilishda ayblandi.
Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda Toshkent shahri Olmazor tumani Qoraqamish 2U1 da xasta joylashgan 233 maktab direktori O'g'iloy Kabulovna ro'mol o'ragan qizlarni maktabga kirgizmayotgani haqidagi xabarlar tarqaldi. Toshkent shahar xalq ta'limi bosh boshqarmasi holat yuzasidan rasmiy munosabat bildirdi. Unga ko'ra mazkur holat Olmazor tumani xalq ta'limi bo'limi ishchi guruhi tomonidan o'rganildi. Hozirda 233 sonli umumta'lim maktabida 1657 nafar o'quvchi ta'lim olmoqda. Ta'lim rus tilida olib boriladi. Ijtimoiy tarmoqlar orqali rasmi ko'rsatilgan voyaga yetmagan qiz maktabning 3 sinf o'quvchisi bo'lib, joriy o'quv yilida pandemiya sababli o'quvchining ota-onasi talabi bilan o'quvchi 3 chorakka qadar masofaviy shaklda ta'lim olgan. 2021 yil 18 yanvar kuni o'quv yilining 3 chorak boshida o'quvchi qizning onasi maktabga kelib, qizi hijobga kirganligini, darslarda hijobda o'tirishga maktab ma'muriyatidan ruxsat berishini so'ragan. Aks holda u voyaga yetmagan farzandini darsga yubormasligini aytgan. Maktab ma'muriyati tomonidan o'quvchining onasiga har bir maktab o'zining tasdiqlangan ichki tartib qoidalar to'g'risidagi nizomga amal qilgan holda muassasaning faoliyatini tashkil etish haqida tushuntirilgan. Jumladan o'quv tarbiya jarayonlarini tashkil etilishi yuzasidan tasdiqlangan nizom asosida faoliyat olib borishi va unda o'quvchilar kiyinish madaniyatiga rioya etilishi ham ko'rsatib o'tilgani. Maktab ustavida belgilangan talablarga ko'ra ota-onalar farzandlarini majburiy ta'limga jalb etishi shartligi belgilangan. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 15 avgustdagi davlat umumiy o'rta ta'lim muassasalari o'quvchilarini zamonaviy yagona maktab formasi bilan ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi 666 sonli qarori bilan tasdiqlangan nizomning 3 bobiga asosan O'zbekiston Respublikasi aholi turli millat va diniy konfessiyalar vakillaridan iboratligi hamda majburiy umumiy o'rta ta'lim dunyoviy xarakterga egaligi munosabati bilan o'quvchilarning maktab formasiga turli din konfessiyalari hamda submadaniyatlarga mansublikni aks ettiruvchi elementlarni qo'shishga yo'l qo'yilmasligi haqida tushuntirilgan. Maktab binosidan tashqarisida esa voyaga yetmagan qizlarning ro'mol o'rab yurishiga maktab ma'muriyatining hech qanday e'tirozi yo'qligi aytilgan. Ona mazkur javobga qoniqmasdan, agar qizim hijobda kelishiga ruxsat berilmasa, uning otasi o'zini osib qo'yadi degan tahdid bilan maktabdan farzandini olib chiqib ketgan. Maktab ma'muriyati tomonidan o'quvchining ota-onasiga farzandini maktabga yuborishini so'rab bir necha marotaba og'zaki murojaat etilgan. Natija bo'lmagach, o'quvchini maktabga qaytarishda amaliy yordam so'rab, maktab ma'muriyati tomonidan yozma ravishda Qichqiriq mahalla fuqarolar yig'ini va uchastka profilaktika noziriga murojaat qilingan. Qirg'izistonda bolalar o'rtasida pnevmoniya tarqaldi, hukumat tezkor yig'ilish chaqirdi. Qirg'iz Respublikasining birinchi vitse-premyeri Artyom Navikov 18 fevral kuni poytaxtda pnevmoniyaga chalingan bolalarning soni ko'paygani sabab tezkor yig'in o'tkazdi. Unda Navikov hozircha ta'lim muassasalarini to'liq offline o'qishga o'tkazishga erta ekanini ta'kidladi. Navikov yosh bolalar orasida pnevmoniya, tumov va Kawasaki sindromiga chalinganlarning soni o'sayotgani jamiyatda vahima bo'layotganligini ta'kidladi. U 14 yoshgacha bo'lgan bolalarni tibbiy nazoratga olish bo'yicha harakatlarning rejasi yo'qligi uchun muassasalarni tanqid qilib, tez orada bu masalani hal qilishni topshirdi. Uning aytishicha, Sog'liqni saqlash ta'lim vazirligi va Bishkek meriyasi bir hafta ichida onlayn maktabgacha va maktab yoshidagi bolalarni tibbiy ko'rikdan o'tkazib, kasallik belgilari kuzatilsa COVID-19 kasalligiga analiz olishi kerak. 14 yoshgacha bo'lgan bolalarning yagona ma'lumot tibbiy bazasini tuzib, har kuni tumov va pnevmoniya chalinganlarning hisobini olish kerak. Barcha ta'lim muassasalari mulkchilarining turidan qat'iy nazar, har bir bola haqida uzluksiz ma'lumot berib turishi kerak bo'ladi. Maktabgacha ta'lim maskanlari va maktablar hozir cheklovchi formatda ishlamoqda. COVID-19 pandemiyasi vaqtida an'anaviy o'qish jarayoni bolalarning sog'ligiga ko'rsatgan ta'sirini tahlil qilmay, ularni to'liq tiklash haqida so'z bo'lmaydi degan birinchi vitse-premyer. Shuningdek, davlat va xususiy tibbiyot muassasalarida bolalarga grippga qarshi ixtiyoriy emlash o'tkazishga sharoit yaratib berishni topshirdi. Bolalar bog'chalarida va maktablarda bolalarni profilaktik ko'rikdan o'tkazish doimiy ravishda bo'lishi kerak. Shunday yo'l bilan kelasi haftadan boshlab bu ishlar har bir ta'lim muassasasida yo'lga qo'yilib, tibbiyot xodimlari navbatchilikda turishi kerak deya ta'kidlaydi Navikov. 16 fevral kuni ona va bola salomatligini himoya qilish milliy markaziga bir kun ichida 32 bola pnevmoniya bilan yotgani ma'lum bo'ldi. Bu juda katta son emas. Virus infeksiya kuch olgan vaqtda har kuni bundan 2-3 marta ko'p bola yotardi. Pnevmoniya bilan og'rib tushgan bolalarniki koronavirusdan rivojlangan deb ayta olmaymiz. Koronavirus rivojlanishi tasdiqlanishi uchun ko'p vaqt o'rganish kerak, deya ta'kidlaydi 17 fevralda ushbu markazning direktori Kamchibek Uzakbayev.
Uning aytishicha kasalxonaga pnevmoniya bilan kelayotgan bolalarning yoshi 1-dan 16 yoshgacha, ularning ahvoli o'rta og'ir darajada. Har yili shu vaqtda virusli infeksiya kasalligi va pnevmoniya bilan ko'p bola og'riydi. Bunga koronavirus ham qo'shilmoqda. Post-covid holat ham muammo yaratmoqda. Shuningdek, tumov bilan og'riganlarning soni o'sdi deb ayta olmayman. Pnevmoniya bilan og'riganlarning soni ortishini biz koronavirus bilan bog'layapmiz. Covid-dan sog'aygandan keyin immuniteti zaif bolalar ancha vaqt o'zlariga kelishadi. Go'daklarning organizmi virusli, bakteriyali pnevmoniyani tez qabul qiladi, deydi Uzakbayev. Ona va bola salomatligini himoya qilish milliy markazi yetakchisining ma'lumotida markazda 136 bola bo'lsa, ularning 6-si jonlantirish bo'limida davolanmoqda. Buning natijasida har yili bir kunda shuncha odam murojaat qiladi va vaziyat Sog'liqni saqlash vazirligining nazoratida.